eritmalar yetmish ikkinchi test o'zbekcha to'plamda yetmishinchi test ruscha to'plamga to'g'ri keladi mis plastinka kumush nitrat eritmasiga tushirilganda massasi uch nol to'rt grammga ortdi ushbu plastinkani eritish uchun sakkiz millilitr zichligi biryu yigirma besh gramm taqsim millitr bo'lgan oltmish uch foizli nitrat kislota eritmasi sarflandi mis plastinkaning boshlang'ich massasini hisoblang do'stlar bu masalani ishlashni eng oson usuli misni birdaniga nitrat kislota bilan reaksiyasini yozish va ushbu joydagi massasini hisoblab qo'yish javobini topgan bo'lamiz nima uchunligini tushuntirib beraman mis nitrat hosil bo'ladi no ikki hosil bo'ladi va suv hosil bo'ladi demak nu ikkini yoniga ikki qo'yaman bu yerga to'rt qo'yaman suvni yoniga ikki qo'yaman natijada reaksiya teng bo'ladi bir mol misga to'rt mol nitrat kislota reaksiyada ishtirok etyapti demak 8 ml bo'ladigan bo'lsa zichligi 1.25 yigirma besh taqsim millilitr bo'lsa 10 gramm eritma kelib chiqadi 10 gramm eritmani 100% desam oltmish uch foizini hisoblaydigan bo'lsam 6.3 uch kelib chiqadi 6.3 uch gramm gram, nitrat kislota oltmish bo'lsa 1 mol 0.1 mol bo'ladi 0.1 mol kislota mis bilan reaksiyaga kirishsa 0.025 e, nol yigirma besh molini yaratadi nol bir moli demak nol butun nol yigirma besh mol mis oltmish to'rtga ko'paytiradigan bo'lsam bir butun olti grammni tashkil qiladi a javob bo'lishi kerak ho'p o'zi bu masala qanday ishlanishi kerak edi aslida mis kumush nitrat bilan reaksiyaga kirish kerak birinchi va natijada mis nitrat ajralib chiqish kerak va o'rniga kumush hosil bo'lishi kerak kumush hosil bo'lishi kerak endi bu yerda massa ortganiga qarab kumushni molini topishimiz kerak va keyin mis va kumush ikkalasini nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishtirishimiz kerak kumushni moyli bu yerda aniq bo'ladi qancha chiqqani kumushni molidan nitrat kislotani hisoblab umumiydan ayirib tashlab qolgan demak misni hisoblab mana bu yerdagi misga qo'shib umumiyni topish kerak bo'ladi mantiq qayerda bu yerda birdaniga mana bu yerdan hisoblab qo'yishni qarang bu yerda mis kumush nitrat bilan reaksiyaga kirishganda demak a, demak misni qanchasi reaksiyaga kirishgan bo'lsa shunga ekvivalent miqdorda kumush ajralib chiqadi va bu yerda ajralib chiqqan kumush nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishganda o'sha misga ekvivalent miqdorda nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishadi va ortib qolgan bo'lsam yana o'ziga nisbatan teng miqdorda nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishadi ya'ni dastlabki mis nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishsa va bu yerda mis va kumush aralashmasi reaksiyaga kirishsa ikkalasi bir xil miqdorda nitrat kislota bilan reaksiyaga kirishadi chunki bu yerda ajralib chiqqan kumush misga ekvivalent miqdorda ajralib chiqqan kumush shu sababli ham demak bir xil miqdorda reaksiyaga kirishadi o'sha uchun ham birdaniga nitrat kislota bilan hisoblab qo'ygan osonroq yo'li hisoblanadi do'stlar demak javob a variant bo'ladi biru olti gramm